Assalomu alaykum, Agrotexnik Rus kanalini kuzatib boruvchilar, Matisko kanalini kuzatib boruvchilar. Bugun mana past texnikalarda narxlarini aytib ketamiz. Mana 720 million so'm 2404 nomli traktor, chiziqroq ot kuchli. Old korpus deb pulimiz 175 tallik Yuto traktor 740 million so'm. 10 million 110 tallik 350 million so'm. 1404 455 million so'm, 93 349 million so'm, Dunfin 904 335 million so'm, 404 biz bor mana. 155 million so'm, bu ham 155 million so'm. 304 Dunfin 131 million so'm kabinaligimiz, buni 404 kabinasi ham bor. 45 million so'm. Ermulamiz, eski baranlarimiz nimaga mos? TD5larga. Bunisi 82larga mos. G'ozofa modeli deganimiz bor.